Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan ushbu video darsligimiz orqali genetika kursining epistatik genlarning irsiylanishiga oid bo'lgan mavzuni ko'rib chiqamiz. Epistaz. Epistaz deb nolil genlarning biri ikkinchi ustidan dominantlik qilib, uni fenotipda namoyon bo'lishiga to'sqinlik qilishiga nolil genlarning epistatik ta'siri deb ataladi. Ya'ni bu yerda bir genning, ya'ni bir asosiy gen bor. Bu asosiy genning ustidan ikkinchi unga noallel bo'lgan gen uning ta'siriga nisbatan to'sqinlik qiladi va biz bu genni inhibitor gen yoki epistatik gen deb ataymiz va mana shunday ko'rinishda irsiylanish noallel genlarning epistatik ta'siri deb ataladi. Inhibitor genning faoliyatiga qarab epistaz ikki xil bo'ladi. Bular dominant epistaz va resessiv epistazlardir. Dominant epistazda bu yerda inhibitor gen dominant bo'lgan holatdagina belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qiladi. Resessiv gen esa epistatik ta'sirni namoyon qilmaydi va belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qilmaydi. Bu dominant epistazda F2 da fenotipik ajralish bo'yicha 13 ga 3, 12, 3, 1 nisbat ko'rinishidagi ikki xil sinfi mavjud. Resessiv epistazda esa inhibitor gen dominant holatda hech qanaqa belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qilmaydi va resessiv holatda belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qiladi. Resessiv epistazda F2 da fenotipik nisbat 9-3-4 ko'rinishda bo'ladi doimo. Demak, epistatik genlarning irsiylanishi mana shunday ikki xil ko'rinishini hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchisi, dominant epistazda fenotipik ajralish 13-3 ko'rinishi. Masalan, bunu biz tovuqlar misolida ko'rib chiqamiz. Tovuqlarda dominant asosiy gen patning rangli, ya'ni qora rangli bo'lishini ta'minlaydi. Resessiv holatda esa pat rangi oq rangli bo'ladi. Dominant inhibitor gen belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qiladi. Dominant epistaz bo'lganligi uchun resessiv gen esa bu yerda belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qilmaydi. Demak, bu yerda C genimiz bu asosiy gen bo'lsa, I gen unga noallel bo'lgan inhibitor gen hisoblanib, belgining yuzaga chiqishiga dominant holatda to'sqinlik qiladi. Gigetrozigot organizmlar chatishadigan bo'lsa, bizda gametalar kombinatsiyasi 16 xil bo'ladi, ya'ni 16 ta organizm tug'iladi. Ulardan birinchisi, ya'ni ushbu organizm o'zi aslida asosiy genning ta'siri bo'yicha rangli, ya'ni qora rangli bo'lishi kerak, lekin inhibitor gen dominant holat uning yuzaga chiqishiga to'sqinlik qildi va fenotipda oq ranglilik namoyon bo'ldi. Keyingi organizm, bu organizm ham qora rangli bo'lishi kerak, lekin dominant inhibitor gen belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qiladi va bu yerda oq ranglilik namoyon bo'ladi. Keyingi organizmda ham qora ranglilik bo'lishi kerak, lekin dominant inhibitor gen belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qilganligi uchun oq rangli jo'jalar olinsa, keyingi organizm, ushbu organizmda esa qora ranglilik yuzaga chiqadi. Inhibitor gen resessiv holatda ta'sir qilmaydi, ya'ni qora rang yuzaga chiqishiga sabab to'sqinlik qilmaydi. Mobil rangli jo'ja olinadi. Keyingi to'rtta organizmda ushbu organizmda qora ranglilik namoyon bo'lishi kerak, lekin dominant inhibitor gen belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qildi. Keyingi organizmda inhibitor gen resessiv holatda va bu yerda asl gen, ya'ni ushbu qora ranglilik namoyon bo'ladi. Keyingi organizmda inhibitor gen dominant bo'lganligi uchun oq, keyingi organizmlarda ham oq. Oxirgi organizmda inhibitor gen ta'sir qilmaydi, lekin asosiy gen to'g'ridan to'g'ri oq ranglilik yuzaga chiqadi. Demak, bizda fenotipda ajralish 13 ta oq rangli jo'ja va 3 ta qora rangli jo'ja olindi. Bu dominant inhibitor genning 13-3 nisbat ko'rinishidagi ajralishi edi. Navbatdagi bu yerda ham dominant inhibitor gen faoliyati to'sqinlik natijasida yangi belgi paydo bo'ladi va fenotipda ajralish 12-3-1 ko'rinishda bo'ladi. Masalan, qovoq mevasining sariq rangli bo'lishi bu asosiy dominant gen bilan ifoda etiladi. Uning resessiv alleli esa yashil rangli qovoq mevasi hosil bo'lishini ta'minlasa, noallel bo'lgan inhibitor gen esa dominant holatda belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qiladi. Resessiv holatda esa ta'sir ko'rsatmaydi. Digitrozigota qovoqlar o'zaro chatishtirilganda avlodda 16 xil qovoq olinadi va bu 16 ta qovoqning fenotipini tahlil qilamiz. Birinchi qovoq bu yerda
asosiy geni bo'yicha sariq rangli bo'lishi kerak, lekin ingibitor genning ta'siri natijasida oq ranglilik yuzaga chiqadi. Keyingi qovoqlarda ham dominant ingibitor gen bo'lganligi uchun oq ranglilik namoyon bo'ladi. Keyingi qovoqda, bu yerda ham genotipda dominant ingibitor gen bo'lganligi uchun oq ranglilik yuzaga chiqadi. Ushbu organizmda esa dominant ingibitor geni yo'q, shuning uchun sariq rangli qovoq olinadi. Keyingi organizmlarda ham oq ranglilik namoyon bo'lsa, keyingi organizmda, ushbu organizmda ingibitor geni resessiv holatda, demak hech qanaqa ta'sir ko'rsatmaydi. Dominant geni esa sariq rangli qovoq bo'lishini ta'minlaydi. Ushbu organizmda dominant ingibitor geni bor, demak oq ranglilik bo'lsa, keyingi organizmda ham oq. Oxiriga qolgan organizmda, bu ushbu organizmda ingibitor gen resessiv holatda, demak bu yerda hech qanaqa ta'sir kuchiga ega emas ingibitor gen va bizda resessiv A genimiz yashil rangli qovoq bo'lishini ta'minlaydi. Demak fenotipda ajralish 12 ta oq rangli, 3 ta sariq va 1 ta yashil rangli qovoqlar olinadi. Endi esa resessiv epistaz. Bu yerda dominant ingibitor gen hech qanaqa ta'sir kuchiga ega bo'lmaydi. Resessiv epistatik gen esa belgining yuzaga chiqishiga to'sqinlik qiladi va natijada fenotipda 9, 3, 4 ko'rinishdagi ajralish hosil bo'ladi. Masalan, sichqonlarda asosiy geni kulrang bo'lishini ta'minlasa, dominant holatda, resessiv holatda qora rangli bo'lishini yuzaga chiqaradi. Dominant ingibitor gen esa ta'sir qilmaydi. Bu yerda resessiv ingibitor gen belgining faoliyatiga to'sqinlik qiladi va fenotipda yangi belgini namoyon bo'lishiga, ya'ni oq ranglilik bo'lishiga sababchi bo'ladi. Masalan, gitterozigot organizmlarni o'zaro chalishtirganimizda avlodda 16 ta organizm olinadi. Ushbu organizmlarni endi fenotipini tahlil qilamiz. Birinchi organizm ingibitor gen dominant holatda turibdi. Demak, bu yerda hech qanaqa ta'sir qilmaydi va asosiy A gen dominant holatda kulrang rangni yuzaga chiqaradi. Keyingi organizmda ham ingibitor ta'sir qilmaganligi uchun kulrang rangli sichqonlar hosil bo'ladi. Keyingi organizmda ham ingibitor geni dominant, demak ta'sir qilmaydi. Asosiy A gen esa kulrang ranglilikni ta'minlasa, keyingi organizm ingibitor geni resessiv. Demak, ushbu organizmda resessiv gen to'sqinlik qiladi va natijada kulrang rangli emas, balki oq rangli sichqonlar tug'iladi. Keyingi organizmlarda ingibitor geni dominant, demak ta'sir qilmaydi. Shuning uchun kulrang rang namoyon bo'lsa, keyingi organizmda ingibitor geni resessiv holatda to'sqinlik qilganligi uchun kulrang rangli emas, oq rangli sichqonlar hosil bo'ladi. Keyingi organizmda ingibitor geni dominant, demak ta'sir qilmaydi va natijada qora rangli sichqonlar namoyon bo'ladi. Keyingi organizmda ham ingibitor geni dominant bo'lmaganligi uchun qora rang namoyon bo'lsa, oxirgi organizmda ingibitor geni resessiv, demak qora rangli sichqon hosil bo'lishiga to'sqinlik qiladi va natijada fenotipda oq ranglilik namoyon bo'ladi. Demak 16 ta sichqondan 9 tasi kulrang, 3 tasi qora rangli, 4 tasi oq rangli bo'ladi. Bu ingibitor genlarining resessiv holatdagi ko'rinishi edi. Demak ingibitor genlar mana shunday ta'sirlar namoyon qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.